Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bizni eski ishlab chiqqan bu taxtalarimiz 5 ga 20lar bor, 10 ga 10lar bor, 5 ga 25lar bor. 6 ga 20 listovoylarimiz bor, 4 ga 15 strapilalarimiz bor. 5 ga 15lik strapilalarimiz bor. 17 ga 17 to'sinlarimiz bor. 15 ga 15i bor, 10 ga 15i bor, 10 ga 18i bor. Ustunlar mana. Xarilarimizni har xil turdagisi bor. Krugliklarimiz bor. Kelaverasizlar arzon narxda, kelishilgan narxda, dastavkasini ham qilib beramiz.